Berayotgan savolingizda o'ylab berishingiz kerak edi do'stim. Ko'nglingizga olmang-da. Kecha ham bir odam kelib shunaqa deyapti. Qizlari haqida shunaqa kechasi uxlaganda bo'g'ar ekan. Mana shu taqir tuqur qilmasa bo'lmaydimi? Kim qilyapti? Yig'ishtirishyapti. Uborka? Shunaqa taqir tuqur qiladi. Xo'p. Shunaqa ekan, vasvas ko'zga narsa ko'rinar ekan, yotganda bo'g'ar ekan, deyapti. Nima qilsa bo'ladi deydi. Doktorga uchraganmi dedim. Shu tomoniga qaramayapmiz deb qo'ya. Doktorga uchrash kerak. Hozir savol bergan birodarimiz yoshingiz nechida? Taxminan bo'lsa 20, 25, 30 atrofidagi bo'lsangiz kerak. Gormonal o'zgarishlar bo'layotgan, boshqa narsa bo'layotgan paytda hamma narsa bo'lishi mumkin. Kuchliroq ovqat yeb uxlab qolsang shunaqa bo'lishi mumkin. Qon quyilganda shunaqa bo'ladi. Kalsiy yetishmasligi bor, o'shanda bo'ladi. Ha? Yoki boshqa D vitamini yetishmasligi bo'lishi mumkin. Odam inson o'zini jismoniy tomonlariga ham qarash kerak. Doktor nimaga doktorlik bor? Unga uchrash kerak. Kechqurun yotsam bo'g'ilganga o'xshayman nimada? Doktorga uchrash kerak. Analiz topshirish kerak. Qonni tekshirtirish kerak. Gemoglobinni tekshirtirish kerak. Keyin o'shnaqangi bo'lmaslik uchun shug'ullanish kerak. Erkak kishi shug'ullanish kerak. Sport bilan har doim aloqada bo'lish kerak. Har doim sportga aloqasi bo'lish kerak erkak kishini. Doim tahoratda yurish kerak. Doim. Zikrda bo'lish kerak. Ruhiy tomonlarini tarbiyasini qilish kerak, lekin jismoniy tomonni ham o'zlashtirish kerak. Inson o'ziga nima kerak, nima kerak emas, nima foyda, nima zararligini biladigan darajada bo'lish kerak o'zini. O'zini nazorat qila olish kerak. Yoqmasa-ya, masalan, qalampir yoqmaydimi? Yemaslik kerak. Sho'rbadiring yoqmaydimi? Yemaslik kerak. Ya yaxshi ko'raman deb yeb qo'yaymaslik kerak. Doktorlar aytishi kerak bo'lgan gapni aytdim men. Keyin tibbiyot madaniyatini rivojlantirishimiz kerak. Har doim aytib kelyapman shuni. Tibbiyot madaniyatini qanday rivojlantiriladi? Biz tibbiy masalalardagi muammolarni dam solish, jinkashga uchrash bilan hal qilishga harakat qilyapmiz. Bu to'g'ri emas. Tibbiy masaladagi muammolar jinkash bilan hal qilinmaydi. Tibbiy masalaning o'zining yo'nalishi bor. Keragidan ortiq ovqat yegan odamda problema chiqadi, muammo chiqadi. Keragidan ortiq taom yegan, keraksiz vaqtda taom yegan odamdan muammo chiqadi. Tibbiy muammo chiqadi. Ana shu tibbiy madaniyatni ham yemoq, ichmoqda, yotish, turishda yo'lga qo'yish kerak. Masalan deylik, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ziyoratlar qabul bo'lsin. Masalan, sport bilan shug'ullanganlarni men doktorlar emas, sport bilan shug'ullanib yurgan haqiqiy sportmenlarni suhbatini olingda, tuppa-tuzuk doktor bo'ladi shular. Ya'ni jasadni o'rgangan. Nima yeyish kerak, nima ichish kerak, nimani yemaslik kerak, nimani ichmaslik kerak, hammasini biladi. Tibbiy madaniyatga amal qilish uchun yemoq, ichmoqqa astoydil harakat e'tibor berish kerak. Badan tarbiyaga e'tibor berish kerak. Har kuni shug'ullanish kerak emas. Bir kun shug'ullanib, bir kun dam olish kerak. Ya'ni sizda qayta tiklanish bo'lish kerak. Bir kun dam olish kerak. Keyin uyquga e'tibor berish kerak. Vaqtida uxlash kerak. Shularni joyiga qo'ysangiz, keyin ham shunaqa narsa bo'g'ilishlar bo'laversa, unda keyin ikkinchi etap boshqa masalalarni ko'rsa bo'ladi. Tushunarlimi?